Ko'pchilikni yuragidan joy olib kelgan, ko'pchilikni fasadlaridan joy olib kelgan korxona Gold Clinkerda. Xudo xohlasa, bugun qanday bu mahsulotlarni ishlab chiqarish, mahsulotlarimiz sifatlari bo'yicha, narxlari bo'yicha sizlarga to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Mahsulotlarimizni narxlarini juda ko'pchilik aytmayapsizlar, aytinglar deyapti. Mahsulotlarimiz 65 ming so'mdan 110 ming so'mgacha cheklanmagan miqdorda, xudo xohlasa, qilib beramiz. Bizga murojaat qilinglar. Va bu mahsulotlarimizni ishlab chiqarish bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, bu yerda 50 xil turdan oshiq turdagi qoliplar, matritsalar bizda bor. Ranglari cheklanmagan miqdorda. Hozirgi kunda trendda bo'lib kelayotgan Gold Clinkerni faxriy toshlaridan biri мрамор двухцвет larimiz. Мрамор двухцвет deganda, mana ko'rsatib o'tamiz, шов i отдельно qora bo'ladi, usti мрамор ko'rinishligida bo'ladi. Mahsulotlarimizni haligi devorga chiqib tushganda ham 200 ming, 250 ming so'mlik granit toshlarini, 20-30 dollar turadigan granit toshlarni effektini berib turadi. Devor tanlamas, водостоющий, bemalol karcherda yuvib yuvib ishlatsanglar bo'ladi bizni mahsulotlarimizni. 3 yildan keyin devordan sho'r chiqib ketdi, sho'rga qanday nima qilsak bo'ladi deydigan akalarimizga bemalol bizni mahsulotni reykani qotirasizlar, саморез da yopishtirasizlar. Mahsulotlarimiz 20 yil kafolat beramiz. Qolip yo'nalishida ham, xudo o'zi, Gold Clinker o'zini juda ham katta yangiliklardan qilgan. Hozir mana bu yerda ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu левый, правый burchagimizni ko'p gapirishni keragi yo'q. Buni juda ko'pchilik tushunyapti. Заказ lariga успеть qilolmaydigan darajada заказ lari bugun ko'payib ketdi va uylari zo'r ketyapti. Mahsulotlarimiz bulardan ham cheklanmagan miqdorda qoliplari, toshlari bor va yana yangiligimiz derazani chekasi. Bunda ham endi derazani chekasiga tunuka qilamizmi, tunuka qanaqa chiqarkin deydigan akalarimizga mana tunukamizni ham, xudo xohlasa, o'rniga burchak fasonlarimiz chiqqan. Откосный degani bu. Bizni, xudo xohlasa, mahsulotlarimiz nimasi afzalligi nimada mahsulotinglarda, talablar yuqori bo'lyapti deyishadi. Bu mahsulotlarimiz devor tanlamas. Xomg'isht, paxsa, любой devorga ketaveradi bizni mahsulotlar. Reykani shunday to'qiladi, саморез da qotiriladi. Yilda remont qilish shart emas, karcherda yuvib yuvib qo'yiladi, xudo xohlasa, shuni hisobiga talablar yuqori darajada. Sizlar ham Gold Clinker bilan hamkorlikda xuddi shunday mahsulotlarni, 50 dan oshiq bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyatinglar bor. Gold Clinker jamoasi sizlarni kutadi. O'zini safiga qo'shni respublikalardan, qo'shni viloyatlardan hamkorlarni chorlab boradi. Hamkorlar tanlashda adashmanglar. Gold Clinker sifat va качество belgisi. Bu yerda ko'rib tursanglar bo'ladi. Sizlarni kutamiz, zo'r.